Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun karantinni sal olinishi munosabati bilan ko'chaga chiqdim. Ko'pchilik savol beradi, beryotdi. Qattasiz deb, mana ko'chadaman. Ya'ni ko'chada emas, gipermarketdaman. Bizda olish-berish markazi deyiladi. Shu gipermarketdaman hozir, mana ko'rib turganingizdek juda katta joy. Mana juda katta joy. Necha kun uyda o'tirgan bo'lsam, to'g'risi ko'chaga chiqmasligiga o'rganib qolmiz. Mana hozir ko'chaga chiqdim. Ko'pchilik mana bunaqa yuziga nima taqib olgan? Orqamda o'tib ketadi bittasi. Ko'pchilik yuziga bunda svarshikliga o'xshagan nima taqib olgan. Lekin men unaqa taqmadim, ko'zoynak taqib qo'ya qoldim. Boya bankka kirgandim. Bankdagilar ham tanimay qolishdi. Oxiri kelgan ko'zoynagimni yechishga majbur bo'ldim. Mana shunaqa katta bir gipermarketimiz bor, Migros degan. Mana shu yerga hozir bozor qilgani chiqdik. Mana ko'rib turganingizdek hamma joyda 50% chegirmalar. Ramazon munosabati bilan ko'p narsalarni chegirma qilib tashlashgan. Mana do'stlarimiz kommentariy sharh yozishyapti. Qaysi shahardasiz deb? Istanbuldaman do'stlar. Bu bizani Migros degan katta olish-berish markazimiz, ya'ni gipermarket deymiz. Gipermarketdamiz. Shohidaxon assalomu alaykum deyaptilar. Va alaykum assalom. Dilfuzaxon ehtiyot bo'ling deyaptilar. Rahmat. Mana ko'rib turganingizdek, mana ham o'tib ketayotgan opamizni nimasida yuzida mana shunaqa nima bor? Slesarlarniki o'xshagan nima? Mana oldimda yana bittasi o'tib ketadi ozana. Qo'riqli degan maskalari bor, lekin bunaqa maskani men topolmadim. O'zi mana shu maskani o'zi to'g'risi jonni siqib tashlayapti. Lekin bu maskada gapirish qiyin bo'lar ekan. Qiynalsak ham amallab gapiryapman. İstanbul'da büyük çekmecesi de var. Bana Mahfuzaxon soru attılar. Bugün hamma köçede hamma ben alışke, bazar kılışke çıkken iftarlığı hala anca var. Hala asır namazını okuyanımızda yok. Ruslar. Ama bir de juda ko'p narsalarni chegirma qilib tashlashibdi. Men arabamni bir chetga qo'ymasam yura olmayapman. Mana mana bu yerda Ramazon oyi munosabati bilan mamnun qilib yozib qo'yishgan Ramazon barakati dasturxoningizga yaxshi kelsin degan niyatlar bilan mana bu yerda Ramazonni nimasi mahsulotlarini qo'yib qo'ygan. 34 AK 0519 34 AK 0519 plakalar sahibinin aracının bulunduğu yere gitmesi rica olur. Maşturumuz bana Dilşatcan assalamu aleyküm diyor. Attila, aleyküm assalam. Farmayın diyor attila. Selamet bulayım Dilşatcan. Dilşatcanım İstanbul'dalar. Yaxşı yigit ortağımız. Yok, Carrefour'mas bu. Carrefour kımmat. Türkiye'deki eng qimmat do'konlardan bittasi bu Carrefour, chunki Carrefour bu Fransiyaning shobasiniki, o'shaning uchun qimmat. Eng arzoni BIM. Lekin bir qancha marketlarimiz bor. BIM xarja marketlariga qaramasdan men ko'proq Migrosga kiraman, chunki Migrosi to'g'risi mollari juda sifatli. Men eng yaxshi ko'rgan marketim bu Migros. Ham sifatli mol sotishadi, ham ancha muncha nimasi bor. Tanlash nimalarimiz bor. Tanlashga ancha narsalarimiz bor. Men hozir mana oxirgi paytlarda mana shu nimasi qop yo'q bo'lib ketgandi, mana bunaqa qog'ozlar mana yana paydo bo'libdi karantin tufayli. Mana shu qog'ozni olamiz.
Bu saçık havuz, saçık kağız değildi. Bunga asosan nimada ishlatamiz bunu? Oshxonada ishlatamiz. Yana nima olmoqchi edim? Esimdan chiqib qoldi. Narsa ko'pligidan nima olsam esimdan chiqib qolar ekan. Havo issiq, havo issiqmi deb so'rashyapti. Büyük çekmece bu İstanbul'da en başlanış Avrupa kısmı. Kelil albatta aylanıp. Sizgem aleyküm selam. Bahar Şavkat'ın hayır dersi yaptılar İstanbul'da mı? Bana bir adı Tazali diyen kağızım var dostlar bana. Yani bu kopunca ayna yuvuş da işletiladı. Ayna yuvuş aşkana da işletiladı yani kağız bir an. Tak kağız endamimiz. Arkaya karab gittik. Bugün adam cüde kop. Hamma koçadı. Migros'ta o'zini mollari arzon yuradi dostlar, shuning uchun Migros'ta o'zini nimalarini olamiz. Mana Migros deb yozilgan o'zini mollarini olamiz. Demek bu ha bu silah qavli, ya'ni salfetkani vlažniy salfetka deymiz ruschasiga. O'shanaqa. Mol ko'pligidan qaysini olishni ham bilmaysan, to'g'risi. Juda ko'payib ketgan. Mana mana bu yerda Ulkar firmasini shirinliklarni qo'yib qo'yibdi. Bolajonlar uchun. Rahmat Rahimjon. Gulchehraxon. Koronavirus haqida fikringiz deyaptilar. Koronavirus haqida hech qanaqa fikrim yo'q. Ba'zi bir insonlar bor koronavirusdan yomon ular. Shuning uchun koronavirusdan emas, shunaqa insonlarni yomonligidan qo'rqish kerak. O'zi undan qo'rqish kerak emas-ku. Umumiy ma'noda aytaman-da. Ramazon keldi degan ashulamizni Turk telekanalda ko'rsatishdi. Lekin turkcha nima anlamı oxirgacha tushunmadim yozganingizni. Ha, ko'rsatishdi. Menimcha ko'rsatishdi, men ko'rmadim, to'g'risi. Juda ko'p nimalarni ko'rsatishadi lekin. Assalomu alaykum qarindoshlardan yozibdilar Farhodjon. Va alaykum assalom. Yo'lda odam ko'payib ketibdi. Hamma aravasi bilan tiqilib olgan. Nima olmoqchi edim? Bugun juda odam ko'p do'stlar. Hamma ko'chada. Bugün ko'chayam isib ketdi dostlar. Ko'chada menimcha bir 20 derece issiq bor u. Yana bilmadim. Mana hozir nima maqsad edim men? Ha. Topolmayapman, hozir boshqa joydan topamiz. Asr vaqti kirdi deyaptilar Dilshodjon. Nega Facebook'ta uncha faol emassiz deb Xurshidjon yozyaptilar. Men Facebook'ta emas, ko'proq ijtimoiy hayotda faolroqman. O'shaning uchun balki vaqtim bo'lmayotgan bo'lishi mumkin. Uzr so'rayman do'stlar. Mana men bu odam ham naqa chiroyli haligi nimalarimiz bor?
sıvı sabun deymiz. Yani sabunu suyultirgani, suyultirilgani. O'shandan olmoqchiman. Umuman olganda turklarni, Turkiyaning mahsulotlari juda zo'r ijtimoiy hayotdagi mahsulotlari juda zo'r. Shunisiga men tan beraman. Masalan, mamnaqa qo'l yuvadigan nimalar, sovunlari har xili bor, zaytun yog'ligi bor, har xil gulladan qilingani bor. Shunisiga men mazza qilaman. Mana hozir bitta shunaqa mana Duru firmasini sovunidan olamiz. Lekin bu Duru firmasiga qaraganda Migros sovuni arzonroq ekan. Migrosnikini olamiz. Iqtisodiy tushuncha bilan arzon. Mana Migrosnikini olamiz. Migros arzon ekan. Migrosda o'zini markasi bor. Ya'ni mana shu magazin Migros magazini nima o'zini mahsulotlarini chiqaradi, undan tortib shakargacha ular arzon yuradi hamma narsada. O'zbekistonlik muxlislar nomidan salom deb yozyaptilar, rahmat. Yaqinlaringizga havasim keldi deyaptilar, rahmat. Ha, Sanjar do'stim efirga qo'shildi. Sanjar, salom. Salomat bo'ling. Yaxshi o'rtog'im Sanjarbek. Oilaviy do'stimiz ha. Sanjar Salihov. Menga yana nima kerak edi, esimdan chiqib qoldi. Ha, sovun olaman. Mana ko'rib turganingizdek, Migros markasi bilan chiqariladigan ko'p mahsulotlar arzon bo'ladi, do'stlar. Bundan ham bitta olamiz. Sizlarga umumiy tarzda Turkiyadagi mana shu nimani ko'rsatmoqchiman, magazinlarimizni. Men endi Toshkentdan ketganimga 6 yil bo'ldi. O'sha davrlarda Turkuaz bo'lardi. Turkuazga ko'p borardim, chunki mahsulotlar yoqardi. Xuddi shunga o'xshagan mana bu yerdagi magazinlarimiz ham o'sha Turkuazga o'xshagan shaklda qurilgan. Hali ichkarida ancha joy bor. Virusdan ehtiyot bo'ling deb yozibdilar. Virus mendan ehtiyot bo'lsin. Chunki virusdan qo'rqish kerak emas, do'stlar. Virus ham biladi kimga yopishishni. Albatta hazil. Alloh hammamizni asrasin. Har xil balo, qazolardan, har xil kasalliklardan. Albatta o'ylaymanki, insoniyatda hozirgi paytdagi holatida hamma bir bo'lishi kerak. Hamma birlashishi kerak. Chunki mana shu virusdan kelib chiqadigan bo'lsak, juda ko'p xalqlar, juda ko'p millatlar birlik, barobarlikni qadriga yetishdi desam bo'ladi. Chunki baribir nima deydi? Insonlarni bir-biriga bo'lgan adovati, bir-biriga bo'lgan dushmanligi shunaqa bir avjiga keldiki, virus hammaga bir ta'lim berib qo'ydi. O'shaning uchun hozirgi davrda ko'pchilik bir-biriga mehr-oqibatli bo'lish haqida ko'p narsalarni o'ylab qolishdi. Albatta bu yaxshi narsa, chunki bu ham bir ibrat bo'ldi. Shuning uchun o'ylaymanki, hammamiz bir-birimizga yaxshi niyatda bo'lsak, bir-birimizga yaxshi gaplar gapirsak, bu hozirgi davrdagi bir defitsit, tanqislik bo'lib qoldi deb o'ylayman. Bilasizmi, yo'qmi, insonlar shunchalik bir adovatga o'tib ketganki, hatto oddiy bir tabassumini qizg'anadi. Oddiy bir tabassumini qizg'anadi. Ya'ni birovga bunday tabassum bilan qarashi o'zi defitsit bo'lib qoldi. O'shaning uchun ko'p biz mana nimalarda chet davlatlarda, g'arb mamlakatlarida begona odamlar bir-birovlarga qarab nima deydi? Bir-biroviga qarab tabassum qilib qo'yadi. Chunki bu ularning madaniyati, ularning odati. Shuning uchun o'ylaymanki, mana shunaqa bir-birimizga hech bo'lmasa tabassum bilan sadaqa qilsak ham buni o'zi katta gap. Endi nima deysiz? Hozirgi davrda mana shu internet tarmoqlari orqali juda ko'p insonlarni
ko'rganmiz, ularni bo'lgan adovatini ko'rganmiz, ularni bo'lgan fikrlarini ko'rganmiz. Har bitta kasbdagi odamlar bir-biri bilan urushib ketyapti. U sozandami, xonandami, masjid imomlari bir-biri bilan urushib ketyapti. Yig'ishtirish kerak bunaqa narsani, chunki hammamiz baribir ham nima deydi? Hammamiz odammiz oxirida. U xo italyan bo'lsin, xo yapon bo'lsin, xo efiop bo'lsin. Insonlar bir-biriga mehr ulashish kerak, bir-biriga yordam qilish kerak deb o'ylayman. Bizani hayotdagi yashashdan maqsadimiz bir-birimizga yordam berish do'stlar, chunki boshqa narsa qolmaydi bu dunyoda. Boshqa milliardlarni ishlasak ham, boshqa qilsak ham undan foyda qolmaydi. Shuning uchun mana hozir ham juda ko'p do'stlarimiz yozishyapti, o'zlarining fikrlarini, kommentariyalarini yozishyapti. Bitta Ibrohimjon tabassum qilishsa noto'g'ri tushunadi deb yozibdi. Albatta, har bitta inson o'zini zihniyatiga qarab tushunadi, xohlagan narsasini. O'shaning uchun baribir tabassum qilish kerak. O'ylaymanki, bunda hech yomon narsasi yo'q. Mana yaproq nimani? Shuni top, shuni qidirgandim. Shuning uchun do'stlar, bir-birimizga mehr-oqibatli bo'laylik. Bu dunyo o'tkinchi. Mehr berish kerak, jahl qurmasdan deyaptilar. Madina bona, albatta mehringizni bering, jahl qilmang. Ishlaringizga omad. Jahl qilmasangiz o'zingizga yaxshi bo'ladi. Mehr bersangiz ham o'zingizga yaxshi bo'ladi. Hammadan arazlab qolib, har bitta narsadan qirqidir urgandan keyin odamni hayoti nima bo'lib ketadi? Charxpalay bo'lib ketib qoladi. Mana men bu yerda bir narsani qidirdim, topa olmadim. Demak, u ham qolmabdi shekilli. Shuning uchun do'stlar, hammalarga bunaqa karantinda Otabek mahkam aytgandi, karantindoshlar deydi. Karantindoshlar, hammalarga ishlarga omad tilab qolaman. Sog'lik salomatlikda ko'rish nasib qilsin. Aka, bu O'zbekistonga samolyot bo'lar ekanmi deb Otabek do'stimiz yozibdi. Otabek shekilli, agar adashmaganmasam, O'zbekistonga samolyot bo'ladimi yo'qmi bilmayman. Uni havo yo'llarini saytiga kirib qaraganingiz yaxshi. O'shaning uchun shu narsaga e'tibor beringlar. Saytga kirib qarash kerak eng yaxshisi, chunki men to'g'risini aytsam, nima deydi? Samolyot qaysi davlatga qaysi samolyot uchishini bilmayman. O'shaning uchun imkon qadar saytga kirib qaranglar do'stlar. Madina bono oqibat bo'lish kerak, to'g'rimi deyapti? Albatta oqibatli bo'ling Madina bono, oqibatli bo'lmasangiz bo'lmaydi. Yaqinlaringizdan xabar oling. Davomli ularga qo'ng'iroq qilib turing. O'shanda yaxshi bo'ladi. Oqibat hammamizga kerak hozirgi zamonda. Hamma oqibatli bo'lish kerak deb yozibdi. Albatta oqibatli bo'lish kerak do'stlar. Bu o'tkinchi zamonda hech narsadan foyda yo'q. Dushmanlarga ham hatto la'nat tilash kerak emas, insof tilash kerak. Mana shu voqea, shu o'rinda bitta voqeani aytib bermoqchiman sizlarga. Balki hozirgi yangi nasllar bu narsani bilmas, chunki bu voqea ancha oldin bo'lgan, 1992-yilda bo'lgan, 1992-yilda men o'sha paytda sozanda bo'lib xalq xizmatiga chiqardim. O'sha davrda shunaqa bo'lganki, es shaharga to'yga borganmiz va o'sha Chuvalachi mahallada o'sha mahallada bitta bola bilan urushib qolganmandi. Endi bola ham ichib olgandi. Mas edi. Shunaqa qattiq urushganmiz, endi dahshat. Adovatim qo'zg'ab, "Oh, men buni o'ldiraman bu bolani" deganman. Men paytda yosh bola edim. Keyin 92-yil urushib qolgan bo'lsak, o'sha bolani to'g'risi unutmaganman. Bir kun keladi, uni men ushlab olsam o'ldiraman derdim. Shunchalik adovatim kuchli bo'lgan. Dahshatli darajada adovatim kuchli bo'lgan. Shu bolani ushlasam o'ldiraman derdim. Endi to'ydan keyin urushganmiz-da u bilan.
faqatgina daxanaki jang bo'lmagan, mushlashib urushganmiz. Mushlashib urushganimizdan keyin men aytganman, seni bari o'ldiraman bir kun deganmanda, keyin 92 yil bo'lgan bo'lsa, bu voqea oradan 98 bo'lsa, 6 yil o'tgan. 6 yil o'tdi-da, bitta ish bilan Chorsuga tushdim. Chorsuga tushdimda materialchilar bo'lardi, material sotadigan do'kon. O'sha do'konga borsam, o'sha do'konga kirsam, haligi bola sotuvchi bo'lib ishlayotgan ekan. Soqol qo'ygan, do'ppi kiygan, bilinib turibdi, namozxon bo'lib ketgandi haligi bola. Tabassum bilan menga assalomu alaykum, keling birodar, nima xizmat dedi. Ishonasizmi, uyalib ketdim o'zimdan, uyalib ketdim. O'zimdan nafratlanib ketdim. Shuncha yil, 6 yil o'sha bolani topsam o'ldiraman deb yurganman. Shunaqa nafratim, shunaqa dushmanlarcha unga munosabat qilganim bir tiyin bo'ldi. Haligi bolani ko'rganimda tabassum bilan assalomu alaykum. Birodar, keling, nima xizmat deding? U meni tanimasligan mumkin, esidan ham chiqarib yuborgan, lekin men uni esimdan chiqarmaganman. 6 yil. 6 yil men uni topsam o'ldiraman deganman. Shunchalik 92 yilda un bilan janjal qilganmizki, 6 yil davomida unutmaganman uni. Un bilan qilgan janjalimizni va qattiq ko'rsam uni dabdalasini chiqaraman deganman, lekin oxirida u meni dabdalamni chiqardi, o'zini muomilasi bilan, o'zini munosabati bilan va qolaversa namozga kirib manaqa musulmon bo'lganini ko'rganimdan keyin o'zimdan nafratlanib ketdim. O'shaning uchun do'stlar, bir-birimizga oqibatli bo'laylik. Bunyodbek 6 yil ichida o'sha mahallaga bormabsizda izlab deydi. Yo'q, Bunyodbek, men borganim yo'q, chunki el yurt xizmatida yurardik, sozanda bo'lib ertalabdan kechgacha o'zbegimi to'ylarida xizmatda yurardik, chunki u paytlarda, hozir endi u to'ylar haligi to'y olib boruvchilari smokinglarda qiz bilan erkak yaxshi ssenariylar qilib to'yxonaga kirib to'ylarni olib borishadi. Nimalar qilishadi haligi? Raqqosalar, mundoq pardalar tutib turib, kelin-kuyovlar bilan. U payt unaqa to'ylar bo'lmasdi, jemperlarda kelinardi. Kalishda ham kelgan bitta nima barabanshigimiz. To'yga kalishda borardi. Unaqa nimalar bo'lmasdi, to'yxonalar bo'lmasdi, uylarda. Endi 90-yil yilda tug'ilgan bolalar buni bilmaydi. Xonadonlarda haligi yog'ochdan stol-stullarni tashib, o'sha yerda joy qilib o'tirardik. Vika Sateboyevna namuncha deb yozibdilar. Shuncha Vika. Rus bo'lib turib o'zbekcha bilganingizga tasanno. Endi o'shanaqa davrlarda biz ishlaganmiz. O'shaning uchun nima deydi? To'ylarga yurardik o'sha paytda. Umuman uyga kelinmasdi deyarli. U paytda to'y ham ko'p bo'lardi. Bayta zaks bo'lardi ertalab. Zaks. Har kuni zaksga borardi. Ertalab zaks bo'lardi, kunduz kuni xotin oshi, challar, beshu to'y. Toyda olib kelishardi, toylar olib kelishardi, toyda yosh bolachalar. Kechqurun albatta qiz vechir bo'lardi. Turmushga chiqayotgan qizlar kechqurun vechir qilib berardi. Yubiley bo'lardi, sabzi to'g'rarlar bo'lardi, juda ko'p to'y bo'lardi. Uyga umuman kelmasdik o'sha paytlarda. Endi bitta do'stimiz yozibdi, kimni arganchisi bo'lgansiz deb. Yo'q, men hech kim arganchisi bo'lmaganman. Arganchi u cherkovda arganchilik qiladi. Men sozanda bo'lganman, klavish cholg'ularida yurardim. Birinchi chiqqanim Gulmurod aka Xolmurodov bo'lgan, 88 yilda Gulmurod aka bilan xorazmlik xonanda edilar, Gulmurod aka, ular bilan chiqqanman. Birinchi ilk to'yga chiqdim. U paytda Sovet Sotsialistik Respublikasini pullari bo'lardi. Lenin bobo pul deb pul berishgan, 100 so'm. U paytda odamlar oylik olardi 100 so'm. O'sha SSR davrini pullari juda nima edi? Nima deydi? SSR davrida 1 tiyin, 1 tiyinga gaz suv bilan gugurt berardi. Aziz Adilov yozdi. U paytlar artistlar kalta yemasa bo'lmasdi-da. Artistlarning xashaklari kalta yerdi. Xashak bo'lmaganlar kalta yemasdi, Azizbek. Xashaki artistlik kalta yerdi, rostdan ham. Lekin hammasi ham emas. Ustazodalar bilan ishlasangiz kalta yemaysiz. Mana o'sha paytda Quvondiq Iskandarov nimalar bilan yurganman, yana
Bak Sharif Sharif aka Sultonov. Sharif Sultonov rahmatli. Ustozodalar bilan ishlaganman o'sha paytda. Yaxshi edi. Yaxshi san'atkorlar edi. Endi bu paytda to'ylarda klassika etilardi. Hozirgidek Jinnuni Lola kelamas. Klassika etilardi. Klassik qo'shiq etilardi. Boshqacha edi bari. Fayzi bo'lardi o'sha paytlarga to'ylanib. Shunchun har birta davrni o'ziga yarasha fayzi bor, o'ziga yarasha nimasi bo'ladi, kunlari bo'ladi. Shunchun men u davrlarni ham sog'inib turaman, lekin bu payt student bo'lganmiz. Bunyodbek yozibdi, vatanga qaytish haqida o'ylab ko'rmaganmisiz? Vatanni hammasi shu yerda-yu. Hamma joyda o'zimizdan o'zbeklar bor. Zerkish yo'q. Bir xillarida ko'chaga chiqqanimda Turkiyada yurganim esimga tushib qoladi. Chunki hamma joyda o'zbek bor. O'zbekcha gaplashamiz. Kamida bir 30 ta oila bor bu yerda, o'zbek oilasi. Ular bilan bordi-keldi qilamiz. Ular bilan mehmondorchilik qilamiz. Yaxshi oilalar ko'p. O'shaning uchun zerkish yo'q, zerkmaymiz. Hamma joyda o'zimizdan o'zbeklar. Albatta turk qardoshlarimiz ham bor, do'stlarimiz. Bu yurgan gipermarketim hech oxiriga yetib boramayapman. Mana shu nimadan mikrofondan gapiradigan qizcha ko'p gapiradi. Abdulaziz, Abdulazizov Karimov meni o'g'limning ismi familiyasi yozibdilar. Salomat bo'lsinlar. O'zingiz chiqdingiz. Değerli müşterilerimiz, COVID-19'dan dolayı beyin kredilerinizin yanlış olduğu bağış kampanyasına yaşayın. Bulunmak isteyen müşterilerimiz mağaza girişinde bulunan statlara ürünlerini bırakabilirler. Anlayışın için teşekkür ederim. Ben bu okyamız, orkamdaki okyamız nima qilib beradi? Toza siqilgan sokla qilib beradilar. Anor bilan apelsindan. Değerli müşterilerimiz, virüslerden korunmanın en kolay yolu el işinize dikkat etmekte. Bunun için mağaza girişinde yaparak demiş kız. Dezenfektan bulunmaktadır. Sayın müşterilerimiz, vay hiç yaptı gem yaptı. Ha, 1 metr masofa saqlaylar deyapti. Masofa saqlaylar deyapti. Bu to'g'ri lekin gapi. Masofa saqlayapmiz. Aka, men Germaniyada yashayman, vatan bari boshqacha deyapti. Albatta siz Germaniyada yashaysiz, atrofingiz nemis. Baraka top ko'r. Ha, men atrofim o'zbek. Shuncha zerkish yo'q. Keling Turkiyaga. O'zbek nimalarimiz juda ko'p bu yerda, do'stlarimiz ko'p. Mana hozir mamlaka meva, cheva sotadigan nimaga keldim? Azizga keldim. Naryoda nimalar bor ekan? Zelin, karamlar. Odamlar hamma narsani olib tashlashyapti. Mana bu yerda ananasni ham to'g'irlab yotishdi. Endi gapidan qutuldim desam yana gapiryapti. Lekin karantin bo'xona uyda o'tirib qoldik. Ancha odam siqilib qolar ekan baribir. Nariyoda balula sotisharkan. Mamutlarni yig'ishtirib tashlashibdi. Bu yerda oldin mana bu yerda bitta opaxon nima xamir qilib, chuchvaralar qilib, nimalar qilib o'tirardilar. Go'zlama degan ovqati bor, turk ovqati bor, o'shani qilib o'tirardi. Yop qo'yishibdi. Ha, Turkiya otamakon deb yozibdilar. Dilshodjon, albatta. Men bu gapni oldin gapirgandim. Ona vatan O'zbekiston, Turkiya otamakon. Akademiyani bitirganmisiz? IBda ishladingizmi deb Nilu Farqon yozibdilar. Ha, bitirganimga ancha bo'ldi. 13 yil bo'ldi. 2007-yilda sirtqi bo'limni bitirganman. Namu xotin hech gapirishga fursat bermayapti. Mikrofonda gapirayotgan xotin.
Ama bir adet balıkla satışat gene gel. Balık ab ketemem anımca. Çünkü Marmara dengizimizde balıklar başkaça buladı. Sizlere kursatsam buladı. Akramcan, assalamu aleyküm de bir yazdı da. Aleyküm assalam. Bana ben balıkla karıydı. Balığı juda yaxshi ko'raman. Daryoda sut mahsulotlari sotadi. Ammo qizam o'zbekga o'xshar ekan. O'zbek bo'lishi ham mumkin. O'qrayib qarab ketdi. Endi hozir assalomu alaykum. O'tirmayizim kelmayaptimi deb yozyaptilar. Yo, o'tirmayizim beradi. Faqat nimasi azgina uzatilgan, nima deydi? Muddati azgina uzatilgan, chunki o'tirma izinga nima qilganlar, randevu olganlarni randevusi avgust sentyabrga chiqyapti hozir. Shu koronavirusdan sabab shuning uchun o'tirma izin baribir beradi, undan xavotirlanmanglar. Yaqinda bitta e'lon chiqaraman, bu barcha bizani kelayotgan vatandoshlarimizga hujjatdan yordam beradigan bir shirkat ochamiz. Huquqiy shirkat, o'zimizni advokatimiz bor, huquqchimiz bor. Ana o'sha shirkat ochilgandan keyin, karantindan keyin hammalarni taklif qilaman, bemalol kelib, o'zingizga kerakli qanaqa hujjat bo'lsa, o'shalarni qo'ldan kelgancha yordam qilib, harakat qilish, yordam qilishga harakat qilamiz. Надо побольше рыбные продукты покупать, ясно? Спасибо, дорогая. Mana mana bu bunaqa nimaga keldim? Adjelga keldim, mana mana. Bu juda ham katta bu. Kalbasalar bor, har xil, lekin to'g'risini aytish kerak, o'zimizni O'zbekiston kalbasasiga yetmaydi. Turkiyaning kalbasasi menga yoqmaydi, chunki nima deydi? Qanaqadir bu qattimda bularni kalbasasi, bularni kalbasasini qovurish kerak. Qovursa sal yaxshi bo'ladi, lekin bunaqa nima olib, nima deydi? Bu kesib yeyolmaysizmi? Ta'mi menga uncha yoqmaydi kalbasasi. Oz yaxshirog'ini qidirishga harakat qilaman, chunki tovuqli kalbasasini yaxshisi bor edi. Mana bu hindi deb yozgan bu kurka tovug'i kalbasasi. Ayniqsa Pinar degan marka juda yaxshi do'stlar, Pinardan olinglar. Mariyoni ham qarab ko'ramiz. Qassobdan kalbasa olgandim, yeb bo'lmadi uni. Oxiri ko'chadagi bitta kuchuvga berib yubordim. Chunki yeb bo'lmadi u kalbasani, mazasi yaxshi emas edi. Juda ko'pchilik Temur aka zabiy mne один бронь deyaptilar, обязательно забью. Я уже забил на все, братан. Вот. Do'stlarimiz mana nima yozyapti? Dilshodjon aka, nima? Kemkati kamde Turkiyaning kalbasasini, ha. Bilmayman, kalbasani baribir bizani o'zbeklar yaxshi chiqaradi. Keyin to'g'risini aytsam, har bitta kalbasaga qaraganda bari nimasi yaxshi? O'zimizni qazi yaxshi. Rahimjon Abdumalikov Ufada ham xuddi shu ahvol, halol yo'q umuman deb yozyaptilar. Endi Rossiyada halol topish juda qiyin. Hamelaga ma'lum, Marat aka Kabayev hozir bu borada juda o'zlarini qattiq sa'y harakatlari bilan harakat qilyaptilar. Shu halol markani Rossiya bo'yicha olganlar va halol markasi bo'yicha ish olib boryaptilar. Marat aka Kabayev, ularni ko'p nimalarda yig'ilishib turamiz. Majlislarda borib turamiz, yig'ilishib turamiz. Rossiya bo'yicha halol brendini juda ko'p nimasiga harakat qilyaptilar Marat aka Kabayev. İnşallah Rossiyada ham halol mahsulotlar ko'payadi degan umiddamiz. Mana bu odam anaqa yufqalar bor, tayyor. Ayollar qiziqsa kerak bunga, ana yufqa. Buni tayyorini olasizda, go'rak pishirib yuborasiz. Mana mana bunaqa
Tartiglioni var. İtalyanca özümüzden çiçörek okşuydu. Mamlaka harfı rengdeki tartiglioni var. İtalyanca çiçörek. Şimdi bu asosan alışverişe kızık edilen ayol için kızıldı. Dostlar, hamilelere rahmet. Mana şu yerde videomuzu muhtasar qilgan holda mamu qizam ko'p gapirar ekan. Oy, xayrlashib olay. Dostlar, mana shu yerda so'zim muhtasar qilib barcha muxlislarimga yana bir bor salomimni aytib qo'ymoqchiman. Albatta Turkiyaga kelinglar. Kelganda bizning eshigimiz ochiq, mehmon bo'lib ketinglar. Muslim Mustafa Nashid aytgan deb yozibdi. Rahmat, Nashid aytganman, la ilaha illalloh deb YouTube kanalimda ko'rishingiz mumkin. To'g'risini aytaman do'stlar, hozirgi paytda asosiy xizmat san'atdan bo'lmay qoldi. Asosiy xizmat shu o'zimizni vatandoshlarimiz bilan bo'lyapti. Shuning uchun o'ylaymanki, hammalarga bir azgina bo'lsa ham bir dastagimiz tegadi inshaalloh. Hammalar rozi bo'linglar. Hammalarga Ramazon oyi yana bir bor muborak bo'lsin. Efirda ko'rishguncha xayr. Sizlar bilan bilasiz qaram, efirda bo'ldi karantinni bunaqa nimasida ko'rinishida. Salomat bo'linglar. Ko'rishamiz do'stlar.